Kubaning eng qattiq qo'riqlanadigan shahri. Shahar Amerikaning Guantanamo harbiy qarorgohiga yaqin joylashgan va u yerga borish oson emas. Hatto mahalla aholi uchun kirish va chiqish mushkul bo'lgan. Shaharni borib ko'rish uchun bir guruh jurnalistlarga ruxsat berildi. Eng mushkul narsa nazorat nuqtalaridan o'tish. Ayniqsa bizni ko'rgani kelayotgan oila a'zolarimiz qiynaladilar. Bir vaqtlar Kimaniraga Amerika dengiz kuchlari dam olish uchun ko'p kelardilar. Har bir qarorgohda ham ko'plab mahalla aholi ishlardi. Kuba inqilobidan so'ng Amerika bilan munosabatlar sovuqlashib ketdi. Amerika Guantanamo qarorgohida allaqachon ishlayotgan kubaliklarga ishni davom ettirishga ruxsat berdi. Ulardan oxirgisi 6 yil avval taqovut qildi. Mahalla baliqchilar chegara qayerda ekanini yaxshi bilishadi. Shahar va qarorgoh o'rtasida moyinlar joylashtirilgan. Va bir asrdan ko'proq vaqt avval imzolangan bitimga ko'ra, Amerika hududining ijarasi uchun yiliga atigi $4,000 to'laydi. Mahalla hizb rasmiylari Amerika harbiy qarorgohini istalmagan qo'shni sifatida ko'radilar. Biz bu yerni qaytarib olish uchun muzokara olib borishimiz kerak emas deb o'ylayman. O'zingga tegishli bo'lmagan narsa uchun muzokara olib borasan. Lekin bu yer bizniki, qaytarib bersinlar. Jumhur rais Obamaning Guantanamoni yopish va'dalariga qaramay, u yerda hanuz 40 yaqin mahbus bor. Tramp ma'muriyati u yerni ochiq qolishni istaydi. Hozirda mahalla aholi asosan tuz konlarida ish topmoqda. Mamlakat iste'mol qiluvchi tuzning 70% shu yerdan chiqadi. Kondagi ish qiyin, lekin maosh past. Muqobil ish joylari deyarli yo'q.